Bilol aka, nima bo'lyapti? Qayerga kelganmiz? Aka, mahallani qarang, qaddi baland uylar, chiroyli holatda, asfaltlar bo'lgan, hamma kommunikatsiya kelgan. Bu o'z-o'zani Nazarbek легендарный mahallaga kelganmiz. Aniq lokatsiya центр i 8 maktab. 8 maktabda o'qiganlar bor, bitta yurakchani qizartirasizlar. Shuni oldidan kirasiz, bu yerda легендарный Anvar akami choyxonasi. Shuni oldidan kirib kelasiz, suvni bo'yidan, Pushkindan, Yoshning ichidan kirsangiz bo'ladi. Тупик, keng, yaxshi holatda tushgan ikkita kottej bor. Bittasini sotdik. Qarang, kengligiga qarang. Ko'chani qaysi kottej qurayotgan, bunaqa 5,5 metr, 5 metr ko'cha tashlayapti. Qop-qora asfalt qilib qo'yilgan. Bu yerga ham bitta kottej quriladi, eshigini naryoqdan qiladi, muammo emas. Ikkita xonadon bor. Торцевой digini sotdik. Bu yoq tarafdagi 2 2 sotix, 7 ta xona, 3 ta санузел. Старт 109 million, Otabek aka. Nima deysiz o'zingiz? Baho bering. Mahallaga, Ko'ramiz. ko'chaga. Mahalla zo'r, mahalla легендарный mahalla. Bu yoq tarafdan yoshlikning ichi bilan ham kirib kelsa bo'lar ekan, taxminan 3 kilometr. Ha, Nazarbekni postidan taxminan 2 kilometr bilan kirib kelyapti. Qaranglar. Xonadonimizda bittasi mana sotilib ketgan. Mana bunisi bo'ladi, 202 sotuvlik bo'ladi. Qarang. Xonadonni qaranglar. Mashalloh. Haybatiga bitta e'tibor bering. Ikki qavat, bitta podval. Endi qarang, bonuslari. Keling, o'ziga yarashib turgan зеленый zonasi bor bu yerda. Qarang, kichkintoqgina. Mana bu yerda bitta общий санузел. Bu yoq tarafda endi qo'yib yuborasiz aka, suvni bo'ylarida, voy, gap bo'lishi mumkin emas. Tozalab yuborasiz. 2 sotix захват, suvni bo'ylariga tapchanli joylar qilib qo'ysangiz, akam, mashalloh, tabarakalloh. Xonadonni bu yoq tarafdan pishiq qurilganligiga ham bitta e'tibor qaratib keting. Gap bo'lishi mumkin emas, akalar. Sizlarga ravo ko'rdim, o'zimga ravo ko'rganimni. 2 2 sotix, 7 ta xona, наружный romlari, proyekt, авторский proyekt asosida qurilgan. Birinchi qavatga bitta kiraylik, aka, ikkinchi qavatda to'rtta xona, bitta санузел. Qarang, kirib kelyapsiz. Oqsuvodan chiqarib qo'yilgan elektromontaj. O'ng taraf bitta xona, bu yoq taraf oshxonamiz. Endi qarang, bu yoqda birinchi qavat uchun mo'ljallangan санузел, ota-onalar yotoqxonasi, balandliklariga, plitalariga bitta e'tibor berasiz, bu yerda kattagina zal. Endi qarang, ikkinchi qavatga chiqyapsiz. Ikkinchi qavatda to'rtta xona. Qarang, bismillah deb zinadan ko'tarildik. Unaqa yo'lak bo'ylab mana baquvvat yaxshi to'sinlar tashlab qo'ygan. O'zim og'aynim qurgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Chap taraf, mana o'ng tarafga qarayaptilar, bitta kattagina zal. Ota-onalar yotoqxonasiga bitta nazar tushiring, bonusli joy bor. Санузел bu yoq tarafda. Oynadan qaratib qo'yib, suhbat qilyapman, toza havo qarang. Suvni bo'yida toza havo tangada, sizga mehr beradi, suvni shabadasi urib turadi bunaqa kunduz suvlarda. Ikkita bolalar yotoqxonasi, hajmi kichkina emas. Kattagina balandliklari, to'sini ham yomon emas, yaxshilardan tashlagan. Balkon qismi, bitta stulchani qo'yib qo'yib, bu yoqqa qarab, bir pas suhbat qilib, charchagan paytda nima deysiz aka? Oho, maza. Yaxshi mahalla. Старт 109 ming dollar. O'zi-o'zani mahalla, Nazarbekni yuragi deb chiqayotgan mana shu yuragi bo'ladi. Maktab yoningizda, masjid yoningizda, bog'cha yoningizda, uch taraflama kirish. Yana nima kerak akalar? Raqam обязательно qoladi. Aloqaga chiqaverasizlar, okalar, xudo xohlasa mana shu xonadonni olsanglar, 20 ming, 30 ming dollar foydasi bor, bilasizmi shuni? Nima? Bitta tarif berib keting. Nima? Oddiy misol, quruvchi 20 ming, 30 ming foyda qilishni mo'ljallaydi. Agar shuni o'zim yashayman degan aka ukalar olsa yoki tirikchilik qilaman degan aka ukalar remont qilib. olsa ham, buni remontini полный o'tida bitirib sotsa, 20 ming, 30 minggacha, 160 ming, 170 minggacha Inshaalloh. savdasi bor. Bonusi bor, Xudo suv bor. xohlasa bonus bor, suv. Kiruvchilarni qo'yamiz, Gap qayerdan bo'lishi kirishlarni. mumkin emas, mana bu yoq tarafi, mana ko'ryapsizlar. Mahalla Чётко. zo'r, xudo xohlasa Aloqaga chiqinglar akalar, remont qilib под ключ qiling, chaqirlik, reklama qilib sotib beramiz. Salomat Xudo xohlasa. bo'lasizlar. Joningiz sog' Shug'ullanamiz bo'lsin. u yog'i bilan ham. Aloqaga chiqaveringlar, yashovchilarga ham zo'r variant.